Hallmark Entertainment ve Sylvester Limited kompaniyası Larry Levinson Production hamkorligida taqdim etadi. Ummon qaroqchilari, qora soqol. Rollarda Film Makfeyden, Mark Embers, Jessica Chastain, Rachel Ward, shuningdek Stacy Kitch ishtirok etgan. Admiral xonasidami? Ha janob, u sizni kutayapti. Qirollik floti qarorgohi, Portsmouth, Angliya, 1717-yil. Janob admiral, leytenant Robert Maynard xizmatingizga tayyor. Erkin, janob oliylari shaxsan o'zlari ishtirokingizni talab qildilar. Qo'limdan kelgan barcha ishni qilaman. Mutaxassislarimiz dengiz yo'llarini o'rganish bo'yicha ishlarini tugalladilar. Afsuski, tayyor bo'lgan xaritalarning yaxshi himoyalangan harbiy va savdo kemalaridan boshqa hech kimga keragi yo'q. Qaroqchilar tufaylimi? Janob oliylari dengizdagi xavfsizlikni tiklash niyatidalar. Sizning vazifangiz qaroqchilarning asosiy kemasi Qirolicha Annaning qasosini topib, yo'q qilishdir. Kemaning kapitani Benjamin Hornigold kapitan Kit bilan birga suzgan va balki u Kit xazinani qayerga ko'mganini bilsa kerak. Uning birinchi o'rinbosari Edward Teach degan ablah va yaramas odam bo'lib, uni qora soqol deb atashadi. Ularni yo'q qilish kerak. Buyruqlar mana bu yerda. Uning ichida topshiriqni ado etayotganingizda biror muammo chiqudek bo'lsa, kerak bo'lib qolishi mumkin bo'lgan maxsus belgi ham bor. Bu maxfiy topshiriq bo'lsa kerak. Hech kimga ishonmasligingiz kerak. Sizni savdo kemasida amerikaliklarning oldiga jo'natamiz. Xuddi shunday janob. Yana bir narsani aytib qo'yay. Siz New Providence'ga balog'at ketmagan xonimni kuzatib borishingiz kerak, leytenant. Shunday maxfiy va muhim vazifa bilan ketayotgan vaqtimda bu to'g'ri bo'larmikan? Qirolicha Annaning qasosi. Bastakor Elias Mirrell. Tasvirchi Alan Kaso. Prodyuser Ras Markovits. Rejissyor Kevin Connor. Kema ko'rinyapti. Janob Govard, kapitan Hornigoldni chaqiring. Qolganlar kayutalarga tushsin. Xuddi shunday janob Tich. Hamma kayutalarga. U kattami? Yomon emas. Bizga uning yukxonalari kerak. Odamlar ortingizdan borarmikan? Janob Tich, nima gap? Menimcha bu qullar ortilgan fransuz kemasi bo'lsa kerak. Bir yilcha oldin uni bandargohda ko'rgan edim. Zambaraklari ko'p, lekin odamlari juda kam. Bizga qullar kerak emas, janob Tich. Qorin to'yib ketdi, biroz hazm qilaylik. Bayroq ko'tarilsin, janob Hans. Yo'q, buyruq bekor qilinsin. Hech kimga hujum qilmaymiz. Uni qo'lga olishimiz mumkin. Qo'yib yuborish ham mumkin, janob Tich. Biz shunday qilamiz. Nimani ko'ryapsan? Fransuz bayrog'ini ko'ryapman. Ular bilan savdo sotib qilib, sharob zaxiralarini g'amlab olishimiz kerak. Kapitan, bir ko'zingizni yo'qotgansiz desam, ikkovdan ham ayrilgansiz shekilli. Albatta, axir sizga boylik kerak emas-da. Siz faqat qirolning afv etish haqidagi va'dasini o'ylayapsiz. Biz buni yaxshi bilamiz. Siz bo'shsiz, janob Tich. Men shunday qarorga keldim. Men ham. Agar siz meni kapitan deb tanlasangiz,
Biz Kitning xazinasini topamiz va har biringiz o'z ulushingizni olasiz. Hammasi safsata. Yo'g'e, biz esa xazinaga o'zingiz egalik qilmoqchisiz deb o'ylayapmiz. Yolg'onchi. Joyingizdan qimirlamang. Menga bu yoqmayapti. Yukimizni xavf ostiga qo'ya olmaymiz. Kemani orqaga buring. Kemani orqaga buring. Ular orqaga burilishyapti, kapitan. Agar uni quvib yetmoqchi bo'lsak, paysalga solmaylik, yo'qsa kech bo'ladi. To'g'rimi? Bu qadim qaroqchilar an'anasi. Uni hurmat qilish kerak. Kim men bilan bo'lsa, chap tomonga saf tortsin. Janob Tichni tanlaganlar esa o'ng tomonga. Chin so'zim, sizga xizmat qilganimdan juda xursandman, janob. Lekin janob Tich haq. Siz endi qaroqchi emassiz. Xo'p, sen biz bilanmisan? Albatta, kapitan Tich. Sanchi Ransom, kapitanim, men siz bilanman. Bruce, so'z sizga. Kapitan, janob Levitt, siz men bilanmisiz yoki Hornigold bilanmisiz? Endi siz kapitansiz, men siz bilanman. Unda qo'l qo'shtirib turma, sen bizga keraksan. Ularga o'ng tomondan hujum qilamiz, janob Hans. Yelkanlar ko'tarilsin! Jangga hozirlaning. Hornigoldning odamlarini triumga qamab qo'ying. Qo'llarini kishanlang. To'plarni hozirlang, janob Levitt. 3-4 zambaraklar hozirlansin. To'p otishga buyruqni kuting. Buyruqni kuting. Tezroq, tezroq. Palubada bir necha odam ko'rinyapti xolos. Ular yashirinib olishganga o'xshaydi. Shamol bizni bandargohga olib ketyapti, kapitan. O'ng tomonga. Rulni mo'ljal tomonga buring, janob Hobbs. Yo'q, xudoyim. Bu qaroqchilar-ku. Kapitan, biz taslim bo'lishimiz kerak. Nimalar deyapsiz? Unda bizni o'ldirishadi. O'toch! Ilgaklarni mo'ljallab oting. Yaxshilab tortinglar. Ah!
Bu yerde bezorlar var mı? Hiç kimde gubernatorga hücum qilishga haddi sig'maydi. Buni keragi bo'lmaydi. Shoshmangcha. Daraxtni yaqinda kesishgan. Qurolingiz bormi? Kech otib ko'rganmisiz? Albatta yo'q. Urini ko'raman. Ikki qo'lingiz bilan ushlang. Ko'krakni nishonga oling. Bizga qiz kerak. Hech qachon. Menga otishdi. Men esa o'ldirishim mumkin. Orqada kelyapti, Robert. Hayotimizni saqlab qoldingiz. Charlotte xonim, bolaginam ne kadar go'zalsiz. Lulu bo'lishdan Robert Maynard. Janob. Marhamat, joylashing. Keyin esa darhol xonamga keling. Albatta. Gubernator, har ehtimolga qarshi tashqariga soqchi qo'ygan bo'lardim. John, shu vaqtdan e'tiboran uyni qo'riqlaysan. Xo'p bo'ladi, janob. Oyog'ini kesyapmiz axir. Yana beringlar. Janob Sanborn, siz axir erkakchisiz, shundaymi? Endi sizning joyingiz eshkakchilar yonida. Lekin oldingidan ancha ko'p haq olasiz, kelishdikmi? Sizni xudo o'z palohida asrasin, janob Tich. Siz adolatli odamsiz. Menga mazali taom tayyorla. Qo'yning oyog'inimi, janob? Mana bu yoqqa qo'yinglar. Seriyasi, borib ishla. Jonalaring. Hamma joy joyiga. Ertaga buni bo'lishib olamiz. Bunday kema uchun yaxshi o'lcha. Qani ko'raylikchi. Bu haqiqiy xazina. Agar qayoqqa borishni bilmasang, bir kuni o'lganing ma'lum bo'ladi. Leytenant albatta o'z burchini bajargan. Kiring. Leytenant Maynard, janob. Kechirasiz, xalaqit bermadimmi? Yo'q, yo'q, leytenant Maynard. Janobni aytgan sizning jangovar mahoratingiz haqida gapirib turgandim. Buning uchun janob oliylarga minnatdorchilik bildiring. Men Tobias Knightman, New Providence bojxonasining boshlig'i. Marhamat. Janob Knightni hisobotingizni birgalashib tinglash uchun taklif qildim. Janoblar, urush tugagandan so'ng zoti oliylari soliq to'lamaydiganlarni to'xtatishga qaror qildilar. Ya'ni qaroqchilarni.
Lekin bu yerda bu narsa yangilik emas, quruq safsata xolos. Tashrifimdan maqsad ham ana shu. Quruq so'zdan amaliy ishga o'tish. Xuddi Spotswood kabi gapiryapti, to'g'rimi? Ha, ana shu masala Virginiya gubernatorini juda qiynayapti. Gubernator Spotswood Londonga rasmiy maktub yubordi. Unga ko'ra New Providence qaroqchilar uchun qulay makonga aylanib qolgani aytilgan. Ular yuklar bo'lmagan gap. Qaroqchilar juda yaxshi qurollangan. Biz esa afsuski, bu hol o'zgaradi. Shuni ma'lum qilamanki, bu yerga bir nechta harbiy kemalar jo'natilgan. Shuningdek, boshqa hech qachon qaroqchilik qilmayman deb qasam ichgan qaroqchilarni afv etish usulini ham qo'llaymiz. Juda soz. Hozircha bu menda turadi. Ixtiyoringiz. Xo'sh, biror narsaga erisha olarmikinsiz? Qaroqchilar boshqa yerlarga suzib ketishadi. Ehtimol, bu holda sizni boshqa bezovta qilmagan bo'lishardi. Shu qadaqni leytenantning sog'lig'i uchun ko'taramiz. Davlatning navbatdagi tekinxo'rini qatl qilishga ketadigan mablag'ini tejab qolish uchun. Fransiya bilan urush uchun, 7 iqlim ummonlari uchun. Fransiya bilan urush tugashi mumkin, lekin ularga bo'lgan g'azabim ortdi. Endi do'st bo'lib qolishimiz qiyin. Shuning uchun kelishib olsak. Sen bizga kerakli narsani berasan va oramiz ochiq. Menda nima bor ekan, qora soqol? Masalan, kapitan Kitning so'nggi maktubi. Ha, lekin uning qayerdaligini bilsam, hozir shu yerda o'tirarmidim? Sen menga savol emas, javob berishing kerak. Hayratda qoldim. Mening Charlotte'dan bezoriga to'pponcha o'qtaldi. Agar siz qo'limni itarib yubormaganingizda mo'ljalga otgan bo'lardim. Men esa quloqimdan ajralib qolardim. Axir siz dengiz odamisiz, leytenant. Quruqlik siz uchun begona emasmi? Yo'q, men ham fermada katta bo'lganman. Otam urushga ketganida uning o'rniga ishlaganman. Dengizda xizmat uchun ancha keyin borganman. Ilgari ham odam o'ldirishingizga to'g'ri kelganmi? Men faqat o'limga loyiq odamlarnigina o'ldiraman. Do'stligimizni qadrlayman. Menga ishonasanmi? Biz faqat ortiqcha narsani kesib tashladik. Lekin menda barmoqlar tez tugab qoladi. Doktor Bruce esa ularni kesishni yaxshi ko'radi. Axir aytdim-ku, hech qanday xazina yo'q, maktub ham yo'q. Kes. Sen qassobsan. Oxirgisi qoldi, keyin ko'z yini o'yib olaman. Boradigan joyingda ko'z yini keragi bo'lmaydi. Yo'q, kerak emas. Ha, xat bor. Kit uni Londondagi suddan keyin xotiniga yozgan. Xat kichik sandiqchada. Toshbaqalar tagidagi 5-chi pol taxtasi tagiga yashirilgan. Mana bu qutichaq haqida aytyapsanmi? Janob Harni bo'lsa, agar xazina yo'q bo'lsa, nima uchun uni bu qadar yaxshilab berkitib qo'ydingiz? O'ylab ko'r. Balki unda juda muhim narsa bordir. Balki qarshilik qilishni to'xtatarmiz. Uni qayerdan olgansiz? Gapir. Ta'ziya bildirishga borganimda xotinidan olgandim. Unga qanday ta'ziya bildirdingiz? Sovuq tunda qalbiga iliqlik berdim. Janob Hornigold, siz bechora bevani boshini aylantirib, so'ngra tunab ketibsiz-da. Ofarin. Sezar, janob Kornigoldga taom keltir. To'yib-to'yib yeb ol. Kuchga kirib olishing kerak. U qiz o'zini himoya qilganini aytdi. Charlotte yana ham kuchliroq bo'lib qaytibdi. Ana bu olg'ir Maynard desa, unga shunday yopishib olganki, hech qo'yib yuborgisi yo'q.
O halde bu hadisani unutish kerak. Xudoga shukr, omon qoldingiz. Lekin odamlarimizdan biri o'ldi, qolganlar esa yaralandi. Qizim va ablaq mehnat esa hayotdan lazzatlanishyapti. Ha, ahvol chatoq. Juda to'g'ri. Bir haftadan keyin u balog'at yoshiga yetadi va merosga egalik qilish huquqini oladi. Bunga yo'l qo'yib bo'lmaydi. Menimcha orqaga qaytib balga tayyorlanishimiz kerak. Siz balog'atga yetdingiz. O'zingiz istagandek yo'l tutishingiz mumkin. Bu pullarni menga ota-onamning o'zi berishlarini istardim. Bechora dengizchiga sadaqa qiling, xonim. Lu. Ichkilikka sarflama, eshitdingmi? Bu yerga daydilar bilan uchrashgani kelmagan bo'lsa kerak. Janob Bridges. Orman xonim. Marhamat, tanishing. Bu leytenant Robert Manrat. Xayrli tong, janob. Xayrli tong. Unga ko'rsatmoqchi edim. Albatta. Marhamat. Otam buni hammasi quruq gap deb hisoblaydi. Sizni davolash xonangizmi? Shu yil kuzda Angliyada juda qobiliyatli shifokordan tibbiyot bo'yicha saboq oldim. Mahorat darajasini olmaganimga sabab Angliyada ayollarga uni berishmaydi. Lekin bu yerdagi odamlar rasmiy shifokor kelishini kutib tura olmaydilar. Ota-onamning xotirasi mening ishlarimda yashaydi. Va kuchim yetganicha ularning ikkovini ham olib ketgan bezgak bilan kurashaman. Ota-onangiz siz bilan faxrlangan bo'lishardi. Bunga ishonchim komil. Kapitan, sizga shturman kerak ekan. To'g'ri, lekin uni qayerdan olishni bilmayman. Uni topdingiz. Bu menman. Hans. Boshqalar kabi menga sodiqsan. Buni bilaman. Lekin yo'nalishni bosh bilan tanlanadi. Yurak bilan emas. Sen menga boshqa ishda keraksan. Yura qol. Xo'p bo'ladi, janob. Do'stlar, rahmat. Hammangiz mana shu sehrli kunda biz bilan birga ekaningiz uchun minnatdorman. Tutingan qizim Charlotte Angliyadan voyaga yetib, yana ham go'zallashib qaytdi. U 21 yoshga to'ldi. Rahmat otajon. Mehribonchiligingiz va e'tiboringiz uchun hammangizdan minnatdorman. Lekin sizga bir narsani ma'lum qilishim kerak. Bor yo'g'i 2 kun avval leytenant Robert Manrat otam va meni hayotimni saqlab qoldi. Agar u bo'lmaganda biz bu yerda bo'lmasdik. Uni hurmatli mehmon sifatida qabul qilishingizni so'rayman. Janob, bir daqiqaga mumkinmi?
Endi esa Charlotte Ormond, men sizni birinchi bor uchratishni orzu qilaman. Leytenant, oyog'ingiz urishib qoldimi? Men borishim kerak. Qaytib ketishim lozim. Hoziroq. Shu paytda-ya? Muhim topshiriq bilan kelganman. Kechirasiz, sizni bezovta qilmoqchi emasman. U holda buni oling. Azizim Robert. Ketdik. Katta Jon, janob Knight kim bilan ketganini ko'rdingmi? Yo'q. Ular qayoqqa ketishdi? Hech narsani ko'rmadim, janob. Kiyimlarimizni olishamiz. Janob Hens, bu kadar tez qaytasiz deb kutmagandik. Xo'sh, darhol ishga o'tamizmi? Kapitan Hornigold qani? U endi kema kapitani emas. Nima? Kemaga endi qora soqol bosh. Qora soqolga? Ha, albatta u ham Hornigold kabi ish olib borishga tayyor. Juda soz. An'anani o'zgartirishning nima hojati bor? Snake, bugun tomog'imizni xo'llaydigan narsamiz bo'ladi. Ketdik. Ay, bu yoqqa chiq. Xayrli tun, janoblar. Sen ko'rishing mumkin bo'lmagan narsani ko'rib qolding. Do'stlar, ko'zlarim faqat bir narsani ko'radi, men bilan ichishni. Istaysizmi? Bo'shku. Bo'pti, biz bilan yur. U gapirishni istamadi. Nima ham qilardik? Otib tashlashga to'g'ri keldi. Mana bunday qilib. Kulgulia. Xo'sh, xo'sh. Men ham mana bilaman deb o'ylardim. Seni esa hech ko'rmagan ekanman. Maynardman. Meni maftun etding. Meni ham. U bizni Knightning odamlari bilan ko'rdi. Uning ismi nima? Maynard. Ishlar qalay, janob Maynard? Rahmat, yomon emas. Sizniki-chi? Men kapitan Qorasoqolman. Do'stlarim bilan ichayapsan. Qorasoqol mastmi, hushyormi, bundan qat'iy nazar hamma davrlarning eng buyuk qaroqchisi. Davom et. Sog'lig'ingiz uchun. Ayting-chi. Janob Maynard. Hech sayohat qilganmisiz? Istaganingizdek erkin yashab ko'rganmisiz? Qaroqchilik qilmaganman, lekin Fransiya bilan urushda kaperlik qilganman. O'tgan haftada bir fransuzni qo'lga olgandik. Qaroqchilik bilan kaperlik o'rtasida qanday farq bor? Qandaydir qirolning imzosi bor qog'ozdami? Nimada suzgansiz? Bilsak bo'ladimi? Deyarli hamma kemada. Oxirgi suzgan kemam Bristollik kuylayotgan savdogar edi. Kim sifatida suzganingiz? Albatta, shturman bo'lgandim. Bizga shturman kerak edi. Bagamga borish uchun hamma narsaga tayyorman. Qishda quyoshni ko'rish. Unda nima uchun qorong'i ko'chada ichib yuribsiz? Vaqtni o'tkazish uchun. Sizga savdo kemasida qancha haq to'lashardi?
3 funt. 3 funt? Men bundan ko'proq to'lashga tayyorman. Biz yuksiz va haq olmay ishlaymiz, lekin hamma o'ljidan o'z ulushini oladi. Nima haqida gapirayotganimni tushunyapsizmi? Yigitlar to'g'rimi? Xuddi shunday, kapitan. Nima, shubhalanyapsizmi? Xudo saqlasin. Lekin dengizchi suvda suzish kerak, ammo bir to'da ochko'z savdogarlar uchun emas, o'zi uchun suzgani ma'qulroq. U holda iching. Yo, xudoyim. Men uni bilaman. Juda bevaqt keldi. U menga yoqmayapti. Boshqa joyga bora qol. Kimsan menga aql o'rgatadigan? Menga qaranglar, bu yigit. Urushishga usta ekan. Bu yoqqa olib kel. Demak, uni bilaman degin. U bu yerda bo'lishi mumkin deb hech o'ylamagan edim. Bunday urushni qayerda o'rgangansan? Go'yo bu yerning qoidalarini biladiganga o'xshaysan. Bu yerda yo'qolish mumkin, lekin pichoq va to'pponchasiz. Tushunarlimi? Bundan ham tushunarli bo'lmasa kerak. Sal ejongina, menga yana sharobdan qo'y. To'xta. Mana bundan ozgina solamiz. Qo'riqmi? Ha. Xuddi momaqaldiroq kabi gumburlaydi. Ishonaver. Qani tatib ko'r. Yana bittadanmi? Ha. Qani chaqqonroq qimirlang. Janob Kensk, yo'nalishni belgilang. Kuzatib boring. Yaxshi uxladingizmi, janob Maynard? Men siz bilan keta olmayman. Endi kech. Biz dengiz ixtiyoridamiz. Yana biroz uxlab ol, keyin nima qilishingni o'ylab ko'ramiz. Kapitanning ichimligi istagan odamni qulatishini yaxshi bilaman. Shu bois u bilan hech birimiz bir martadan ortiq ichmaganmiz. Tushunarlimi? Tushunmayapman. Meni kutishyapti. Men bu yerda qola olmayman. Kutib turishadi. Men kapitan bilan gaplashmoqchiman. Xo'p, yaxshi. Aytadigan gaping bormi? Yigitlar, bizda advokat paydo bo'ldi. Kapitan senga huquqlaringni o'qib beradi. Huquqlaringiz bilan tanishtiruv tugaganidan keyin, janob Maynard, atrofga boshqacha ko'z bilan qaray boshlaysiz. Endi siz qaroqchisiz. Shu kundan boshlab xizmatga kirasiz. Bor daromaddan 1.5 ulush olasiz. Bu kemani erta-yu kech boshqarasiz. Kuchlilar sizdan qo'rqadi. Lekin mana shu odamlarning hammasi siz bilan yashaydi. Ular siz bilan o'ladi ham. Endi oilangiz, do'stlaringizni unuting. Bundan buyon qamamizning jonimiz bir. Qolinich. Oh,
Xonim, choy keltirdim. Yo'q, rahmat, Lulu. Shu yerda qoldiraman. Yana biror narsa kerakmi, qizginam? Xo'sh. Kerak emas, Lulu. Leytenant Maynard qaytib kelgandagina men yengil tortaman. Qizginam, u albatta qaytib keladi. Albatta qaytib keladi. Janob Maynard kapitan chaqiryapti. Kalini yetib yubordingmi? Og'riq bir ikki kundan keyin ketadi. Chandiqlar esa bir umrga qoladi. Men sizga nima uchun kerak bo'ldim? Menga nima uchun keraksan? Ba'zi bir fojiaviy sharoitlarga ko'ra avvalgi shturmanimiz halok bo'ldi. Qirolicha Annaning qasosi esa dengiz kengliklarida nazoratsiz qolish xavfi ostida. Ammo bizda yangi xaritalar bor. O'ylaymanki, bu ish menga to'g'ri keladi. Ko'rdingmi? Senga aytgandim-ku, kaltak unga yordam beradi deb. Faqat bir narsani bilmoqchi edim. Faqat bittami? Qanday baxt. Qayoqqa suzib ketyapmiz? Qayoqqa suzyapmiz? Biz baxtimiz tomon suzib ketyapmiz, janob Maynard. Xazina tomon suzyapmiz. Tushunarli. Xazinaning manzili bormi? Chiqib tur. Mana bunga nima deysiz, janob Maynard? Mana, ko'ring. Diqqat bilan. Bu men ko'rgan eng batafsil xarita. Uni qayerdan oldingiz? Fransuzlar kemasidan. Endi uni ularga keragi yo'q. Bu yerda bandargohlar, ko'rfazlar, Bagam orollarining sohillari faqat bu emas, juda qimmatli xarita ekan. Sizningcha uni kapitan Kit tuzgan bo'lishi mumkinmi? Bu uning uchun juda murakkab ish deb o'ylayman. Rostdanmi, buni qayerdan bilasiz? Mas dengizchilar bilan zerikib yashagan yolg'iz siz emassiz. Yaxshi tong uchun. Bu yerda men hech ko'rmagan orollar ham bor. Garchi bu suvlarning hamma joyida suzgan bo'lsam ham, agar fransuz tilini tushunsangiz, menga bu orollarning nomlarini o'qib bering. La ville de beaucoup de pont. Yo, ingliz tilida o'qing. Bu Bridge, Bridgetown. Gardner oroli. Keyin orolmi? Ha, aynan shunday. Sizga ishonsam bo'ladimi, janob Maynard? Men sizni kemangizda emasmanmi? Aslida bu savolni men berishim kerak. Janob Maynard, Gardner oroli deng. Tutun! Janob Maynard, orolga boshqa tomondan borib to'xtang. Ular bizni ko'rmaganlari ma'qul. O'ng tomonga 2 daraja. Kapitan, odamlar bu yerda nima izlayotganimizni bilishni istashyapti. Baxt. Oddiygina baxtni izlayapmiz. Meni af eting, Charlotte xonim. Yo, xudoyim. Unga nima qildi? Xonim, o'tgan tunda leytenant katta jon bilan kiyimini almashtiribdi-da, ketibdi. Nima uchun bunday qilibdi? Jonning aytishicha, janob Maynard kimningdir izidan ketibdi. Robert shoshilinch ish bilan ketayotganini aytgandi. Boshqa izoh ham bor. Men bora qolay. U meni sevishini aytgandi.
Belki u shunchaki senga uylanmoqchi bo'lgandir. Pullaringni qo'lga kiritish uchun-da. Agar shunday bo'lsa, uning to'satdan yo'q bo'lib qolishi ayon bo'ladi qoladi. Uni sevib qoldim. U ham muhabbatimni javobsiz qoldirmadi. Charlotte, senga bunday dahshatli yangilikni aytish juda og'ir. To'g'risini aytsam, men ham o'sha Maynardni yoqtirib qolgandim. Bunga isbot kerak. Uni izlash uchun odam yuborish zarur. Shoshilishga hojat yo'q. Tug'ilgan kuning oldidan sening sarmoyang haqida surishtirgandi. Uni ko'proq merosingga o'zing istagancha egalik qila olasanmi yo'qmi shu narsa qiziqtirgandi. Lekin men unga keyinchalik ham bor merosingni boshqaruvi qo'limda bo'lishi, lekin bu pullar faqat sening o'zingagina ishlatilishini, hatto seni bo'lajak turmush o'rtog'ing ham mendan so'roqsiz pul sarflay olmasligini aytdim. U nima dedi? Hech narsa. Kimdir bu yerda nimadir qidirgan ko'rinadi. Ha, kimdir ishimizni oson qildi. Bu odam xazina qayerdaligini bilmaydi. Shuning uchun ham hamma yerni kavlab ko'rgan. So'qmoq yo'l. Janob Govard, yo'l boshlang. Har tomonga bo'linamiz. Voy, oyog'im. Qimirlamang, janob Govard. Tegmanglar. Oyog'im, oyog'im. Voy do't. Og'riyapti. Oyog'im, iltimos. Janob Govard. Sizni shu yerda qoldirib ketishimizga to'g'ri keladi. Odamxo'rlar sizga g'amxo'rlik qilsa kerak. Uni kesib tashlashga to'g'ri keladi. Qo'yib yubor. Men bu oroldan ikki oyog'im bilan yurib qaytaman. Qo'yil, janob Govard. Oyog'ini kesib tashlang. Yaramas. Menga yordam kerak. Avval borib orolni ko'rib kelish kerak. U yerda nima bor? Kim bor? Juda yaxshi fikr. O'zim borib kelaman. Qora qo'l bilan yolg'izi borib bo'lmaydi. Bunga rozi bo'lmayman. Snake, bu yoqqa kel. U menga yoqmaydi. U ham seni yoqtirmaydi. Demak, hammasi haqqoniy. O'zingni qo'lga ol. Chinarlimmi? Yigitdan ko'zingni uzma. Biz boshqa tomonga borishimiz kerak. Tutun chiqayotgan tomonga ketyapmiz. Yana nima qilishimiz mumkin? Meni tuzoqqa tushira olmaysan, eshitdingmi? Qanday qilib? Bilmayman, lekin janob Govard tuzoqqa tushib qolganida hech hayratlanganing yo'q. Men ham sendan kam hayratlanmadim. So'zlaring yolg'on. Bu orolda odamlar bor. Endi esular biz shu yerdaligimizni bilishadi. Har kuni qachon kelasizlar deb intizor kutdik. Qurollaringizni bering. Xudoga shukr. Siz bilan yaqinroq tanishib olgunimizcha to'pponchalaringizni olib qo'yamiz. Men Billy Calicoman. Siz chi, janob? Robert Maynard. Bizni qutqarish uchun keldingizmi? Meni xudo yuborgani yo'q. Bu yoqqa ber. Iblis yubordi.
Ve nihayet o günge yettik. Kimdir bu yerge keldi? Bu fakat tasadıf. Her halde bizni öldürmoqchi emaslar. Shundayken keling birgalashib kelishib yashaymiz. İltimos janob. Mening bolam bu oroldan boshqa yerni ko'rmagan. Agar bizni o'zingiz bilan olib ketsangiz, mayli. Men shirin ovqat pishiraman. Bizniki qaroqchilar kelmasa azizam. Bu kapitan qorasa qol. Orqangga qayt. Ko'p ish qo'limdan keladi. Maynard, bu yoqqa keling. Kapitan Kit New York'a ketib bu orolda bo'lgan. U taslim bo'lmoqchi bo'lgan. Osmoqchi bo'lganlarda esa xotiniga xat yozgan. Buni nima qilishim kerak? O'qib berishingiz lozim menga. Nima uchun men doktor Bryusdan so'rasangiz bo'lmaydimi? Yo, u faqat odamlarni so'yishni biladi. Kallasi esa yaxshi ishlamaydi. Ana shunday. O'lish olishni istasang, ishla. Qadrli Sara. Meni ertaga ertalab osishar ekan. Menimcha shunday qilsalar yaxshi bo'ladi. Nyunga qamoqxonasi meni yana ham zo'ravonlik qariga ko'mib tashlaydi. Demak, siz John Gardner emas ekansiz-da? Yo'q. U o'lgan. Men bu yerda birorta ham to't ko'rmadim. Nima? Bu orolda to't qushlar yashamaydi shekilli. Bu Gardnerning to't qushi. Kapitan Kidning o'zi uni qoldirgan. Demak, bu qushcha o'sha mashhur kapitan Kidniki ekanda. Shundaymi? Ha, shunday. Shuni o'zi ham katta gap. O'h, shirinim meni. Agar biron korxol bo'lsa, maslahatchi Jon Gardnerni top. U menga do'st edi. Unda to't qush bor. Qush esa juda muhim gapni aytib bera oladi. Qazishda davom etyapsizmi yoki izlagan narsangizni topib bo'ldingizmi? Gardner bizga bu an'anani davom ettirishimizni so'ragandi. Bu umidsizlikka tushmasligimiz uchun kerak degandi. Uni bu yerga Kit yuborgan edi. Kapitan Kit uni bu yerga xazinani topish uchun yuborganmidi? Shunday bo'lsa kerak, lekin unga xazina qayerdaligini aytmagan ekan. U nomini oqlab olganidan keyin bu yerga kelib Gardner bilan xazinani bo'lishib olishini aytgan ekan. U qaytib kelgani yo'q, axir uni Nyunga qamoqxonasida osishgan. Siz u qayerdaligini bilasiz shekilli. Uni olib keting. Qani ketdik. Janob Maynard, deqa, tezroq. Suv kamaygandi. Kimga aytdim? Yashirin yoriqlar. Meni ismim Qora Soqol. Qani qaytarchi, Qora Soqol. Bu qushni qanday atasharkin? Ruby deb. Qari to'tqushni yangi so'zlarga o'rgatib bo'lmaydi. Billi nimalarni aytib berdi? Jiddiy hech gapni aytmadi. Bekorchi mayda chudalar. Qatta nima debdi? Hech narsa. Hozircha hech narsa. Qani biror narsa desangchi, men yaxshi xabarlar kutyapman. Bo'l. Gubernator huzuringizga janob Nayt keldilar. Kechingiz mumkin, bo'shsiz. Qalaysiz, Charles? Nima bo'ldi? Charlotte hali ham azoblanayapti. Xonasidan chiqmay, deraza oldida turib, dovyurak leytenantini kutayapti. U azobni yengish yo'lini topgan ko'rinadi. Unga nima bo'ldi o'zi? Xo'sh, shunday qilib nimani bila oldingiz?
U qulingiz katta jonga meni ortimdan borishini aytgan ekan. Unga bu haqida hech kimga og'iz ochmaslikni aytib o'ldiraman deb qo'rqitibdi. U menga yetib olgan bo'lsa kerak. Maynard sizni qaroqchilar uyasida gaplashib turganingizni ko'rgan bo'lish kerak. Olgan ma'lumotlaringizga qaraganda uni oxirgi marta pivoxonalardan birida ko'rishgan ekan. Odamlarimga unga xizmat qilgan pivoxonada ishlovchi ayolning aytishicha Maynardni qaroqchilar olib ketishibdi. Balki u hali tirikdir. Bo'lishi mumkin emas. Qaroqchilar allaqachon jo'nab ketishdi. Men bu lalatda butun daromadli ishimizni yakson qilishiga yo'l qo'ya olmayman. Ular biz bilan do'st qaroqchilar ekaniga ishonchingiz komilmi? Ular Horning Goldning o'rniga bo'lgan odamga xizmat qilishadi. Uning ismi Qorasa Qol. U haqda nimalarni bilamiz? Undan Bad Boy Hit keladi. Ismi Edward ekani va u siz bilan ko'rishmoqchi ekanligi bizga ma'lum. Juda soz. Lekin oldin yuvinib kelsin. Janob Maynard, bir kunda 14 ta o'ra, bunday tezlikda 100 yil kavlash mumkin. Yaxshiroq fikr bor. Rostanmi, quloqim sizda. Agar sizga yordam bersam, bu odamlarni New Providence'ga olib borib qo'yasizmi? Men bilan savdolashmoqchimisiz? Kemada joy yetarli. U holda butun yo'l davomida triumda o'tirishadi. Ular bunga rozi bo'lishadi. Gap qushda, shundaymi? Qushni Garner o'rgatganga o'xshaydi. U xazina qayerdaligini bilmagan. Kit hatto Garnerga xazina haqida aytgan u, lekin u qayerdaligini ko'rsatmagan. Demak, gap hatto ham qushda ham emas ekanda. Menimcha u xotiniga maktub yozganida harflar orqali xazinaga ishora qilgan. Xatdagi so'zlarda ma'no yashiringan. Mana har bir harfning o'z raqami bor. Har satr bu raqam, bu raqam harfga mos keladi. Undan esa xabar tashkil topadi. Janob Maynard, iltimos, sabr kosamni to'ldirmang. Xabarda suv pasayishi vaqtida yashirin yoriqlar ko'rinadi deyilgan. Yaxshi o'ylabdi. U xazinani suv pasayganda yashiribdi. Biz esa uni suv qaytganda olib ketamiz. Yaqinda oy to'ladi. Men to'lin oyni yaxshi ko'raman. Shuncha vaqtdan buyon buni o'ylab ko'rmayapsiz-da? Men tentak ekanman. Biz ham buni bilmagan bo'lardik. Axir bu yashirin raqamda. Hech qachon bu haqda eshitmagan ekanman. Juda qiziq. Men esa eshitganman. Bunday yashirin raqamlardan qirollik flotida foydalanishadi. Bruce, sen haqsan. Menga bu haqda fransuzlar bilan jang qilgan bir yigit aytib bergan edi. Eh, kit, qari iblis. Lekin biz xazinani topdik. Sen esa allaqachon dorga osilib ketding. Qaysi birimiz aqllimiz, ha? Juda chiroyli atirgullar, Charles, juda go'zal. Ular ko'nglimga taskin bermayapti. Agar Maynardni o'ldirganlarini aniq bilganimda edi. Biz u ketganini, uni qahvaxonada ko'rganlari va qaroqchilar uni olib ketishganini yaxshi bilamiz. Ular uning kimligini bilib qolgan bo'lsalar kerak va demak u allaqachon dengiz tubida chirib ketgan. Haq bo'lib chiqasiz deb umid qilaman, lekin eng katta muammoimiz bu Charlotte. Yaqin orada u pullarini nomiga o'tkazishini talab qiladi va men uni rad etolmayman.
Ha, albatta. Lekin yana bir bor suiqasd qilsak, shubha uyg'onadi. Ayniqsa hozirgi sharoitda. Unda bir yo'limiz qoldi. U tibbiyot bilan shug'ullanmoqchi edi. Men uni chalg'itish uchun bunga ruxsat beraman. Agar u pul talab qiladigan bo'lsa, darhol chora ko'rishimizga to'g'ri keladi. Ehtiyot bo'ling, bog'langlar. Janob Dao, Taj. Ishga kirishing. Touch. Sicken. Baron, nima topdingizmi? Kapitan, vaqtimiz oz. Tez orada suv ko'tariladi. Buni qara. Odam. Bu aniq. U ishini yaxshi bilarkan. Nima deyapsiz? Bu yerga kirgan odam buni oddiy qabr deb o'ylaydi. U hech qachon murda sandig'i haqida eshitmagan. Sen qaroqchi emassan. Ey, Baskal. Aytmoqchi edimki, bu juda qattiq tog' jinsi. Bu yerga hech kimni ko'mib bo'lmaydi. Dao, Taj, yaqa kelinglar. Xudoyim, butun tirimlarni tillalar bilan to'ldiramiz. Kapitan, suv ko'tarila boshladi. Agar ketmasak cho'kib ketishimiz mumkin. Meni boyligimga tegmang. Boyligimdan qo'lingizni torting. Bu nima? Buni keyin aniqlashni taklif qilaman. Nima? Suv ko'tarila boshladi. Ovozi ham kelyapti. Xo'p, mayli. Dao, Taj. Mana bularni hammasini ko'taringlar. Qirolicha Annaning kasosi kemasiga tushishdan avval kim bo'lgan edingiz? Londonda cho'ntakka sarov urib olgan, buni hammaga aytib bergan. Rostami? Hozir cho'ntagingizda nima bor? Bor yo'g'i bitta medalyon, kapitan. Nima u yoqyaptimi? Meni oltinimga tegish mumkin emas. Qoidalar sizga ma'lum. Taj, qaroqchi bo'lishni istaysanmi? Yo'q. Bo'la qol. Uni otib tashla. O'sanchi. Bo'l. O'ldirish bu gunoh. Bo'l dedim. Kapitan, ketish kerak. Ovozingni o'chir.
Kapitaninga yordam berishni istamaysanmi? Buni o'ldirishni istamaysanmi? Qaroqchi bo'lmoqchi emasmisan? Demak, sen endi men bilan emassan. Shu yerda qolasan, Snack, Billy. Sandiqni oling. Bu yerdan ketamiz. Janob Mayner, yo'l boshlang. Olg'a. Odamlar o'ladi, janob Mayner. Qaroqchining hayoti shunday. Buni shunday qoldiraman deb o'ylamagandirsiz. Uni hech kim eslamaydi ham. Buni o'z holiga qo'y. Unga tegma. Undan alamimni olmagunimcha bu yerdan ketmayman. Snake, bu yigitni daydilarga rahmdillik qiladigan zaif tomoni bor. Bu haqda unut. Jang! Jang! Jang tushishni istamaysizmi, janob Maynard? Meni yoki Snake'ning o'limi Downni ham, Touchni ham qaytara olmaydi. Ular shunday muhim odamlar deb o'ylaysizmi? O'limdan qo'rqadigan odamlardan nafratlanaman, chunki u zaif bo'ladi. Nima bo'lganda ham Snake o'ldirishni istayapti. Janob Hens bizni New Providence'ga olib boradi. Kapitan men bilan jang qilishing lozimligini aytayapti. Ha! Qonun bu qonun, janoblar. To'pponchani tanlaysizmi yoki qilichini? Menimcha to'pponcha maqulroq. Juda oliy janobsiz. Janob Hens, qurollarni keltiring. Siz bilan hoziroq gaplashib olishim kerak. Kapitan oilangizni shu orolda tashlab ketadi. U sizni olib ketmaydi. Lekin agar men yengib chiqsam, biz qaroqchilarning qayig'ida suzib ketamiz. Hozir hamma qaroqchilar duelni tomosha qilishadi. Qirg'oqqa yugiring, oziq-ovqat ham oling. Biz savdo yo'liga suzib boramiz. Biror kema bizni olib ketadi va New Providence ga eltib qo'yadi. Qanday qilib? Men qirollik flotining leytenantiman. Yashirin tarzda ularning qatoriga kirib olganman. Birorta ham qaroqchi bu haqda bilmaydi. Agar omon qolsak, uni to'xtatishga harakat qilaman. Menga yordam berasizmi? Xo'sh, siz men bilanmisiz? Albatta, janob. Agar men o'lsam va siz New Providence'ga yetib olsangiz, buni Charlotte Ormond xonimga berib qo'ying. U orolda qolganlarni olib ketishingizga yordam beradi. Dengizga chiqib olishimiz bilanoq uni sizga beraman. Birodarlik qonuniga ko'ra, janob Snake Levitt va Robert Maynard o'z bahslarini duelda bartaraf qilishlari kerak deb hisoblaymiz. Snake birinchi bo'lib boshladi, shu bois qurolni Robert Maynard tanladi. To'pponchalar. Agarda ularning hech biri o'lmasa, jang qilich bilan davom etadi. Janob Hens, ularga qurolni bering. Xo'p, bo'ladi, janob. To'rt deganda o'g'irlib otasiz. Tushunarlimi? To'rt deganda. Bir, ikki, uch, to'rt. Yeah!
Ularni ajrating. Janob Hans, qilich bering. Dadil bo'ling janob Maynard. Qonun qonunda. Hech kim uni eslamaydi ham. Sen qaroqchi emassan Maynard. Sizni qaroqchilar to'dasiga qabul qildik, janob Maynard. Shunday bo'la qolsin. Jon. Charlotte xonim. Men endi yosh bola emasman. Agar otni qoldirib ketsang, o'g'irlab ketishlari mumkin. To'g'ri xonim. Xo'jayini bormi? Shu yerdaman. Bas qiling. Bas. Sale tampan. Nima uchun bu yerga kelding? Ovqatlanmoqchimisan yoki ko'ngling yaxshi davram tusab qoldimi? Ayting-chi, 2 kun avval shu yerdamidingiz? O'tir. Go'yo biz dugonalarmiz. Nima uchun? Agar hech kimni tanimasang, bu yerdan seni chiqarmaydilar. Bo'ldi, borlaring bu yerdan. Agar bizga xalaqit bersangiz, bu yerda boshqa ichmaysizlar, tushunarlimi? Men shu yerda edim. Keyinchi? Bu yerga meni do'stim kelgan edi. Uni izlab yuribman. Uni kimdir kutyaptimi? Meni otam gubernator edi. Biz oqsiyaklarga xizmat qilmaymiz. Yo'q, u oddiy odamlar kabi kiyinib olgandi. U eski qo'pol kamzul bilan yirtiq ishtonda edi. Ha, u esimda. Rostdanmi? Bu yerda olishuv bo'ldi. Keyin u qaroqchilar bilan ketdi. Rostdanmi? Ha, ishonaver. Uni qayerdan topishim mumkin? Seni kimdir kutyaptimi? Ha, tashqarida kutishyapti. Unda bora qol. Tezroq bo'l. Unut, vaqtingni bekorga o'tkazma. Kapitan! Kapitan! Kapitan!
Kapitan! Kapitan, kimdir qayig'ingizni olib ketibdi? Nima? Kimdir qayig'ingizni o'g'irlab ketibdi? Nimalar deyapsan? Qayig'ingiz yo'q. Yana qanaqa qayiq? Qaroqchilar qayig'i yo'q, kapitan. Hamma tursin. Hamma tursin. Biz qarama-qarshi tomonga suzamiz. Kelishdikmi? Bo'pti, janob. Shturman! Oldinga qarab olg'a. Yelkanlar ko'tarilsin. Xo'p bo'ladi, janob. Yelkanlar ko'tarilsin. Endi nima deysiz, janob Bryus? Tezroq bo'ling. Qimirlang. Bu yaxshi. Bu aqlli, lekin bizni alday olmaydi. Tort! Uni topamiz. O'zingiz unga ko'rsatib qo'yasiz. Uni o'ldiraman. Qaranglar. Bu taç. Janob, u yoqqa. Yaxshi. Juda soz. Xotirjam bo'ling, shoshilish kerak. Kemani orqaga bur. Nima uchun? Uni bu yerda tutib olishimiz mumkinligini u yaxshi biladi. Orqaga buring. Tezroq. Kemani orqaga bur. Senga aytyapman. Orqaga buring kemani. Orqaga qayting, aks holda sizlarni portlatib yuboraman. Xat nima haqida ekan? Sevgi haqida. New Providence'dagi sevgilisi Charlotte Orman xonimga yozilgan. Gubernatorning qiziga ya. O'zi esa oddiy dengizchi. Oddiy dengizchi qora soqoldan qayiqni o'g'irlab tirik qolishi mumkinmi? U o'zi haqida nimalarni gapirib berdi? U faqat oilamga yordam berishi mumkinligini aytdi. Xotinining boshiga to'pponcha o'qtal. Uni nima qilasiz? Tegmang unga. Uchgacha sanayman. Bir. Ikki. Ularga tegmang. Quloq soling. Men oddiy dengizchi emasman. Qirollik flotining leytenantiman. Agar bu odamlarni New Providence ga olib borib qo'ysangiz, sizga hukumat tomonidan ta'zih tug'ilganida daxlsizlikni ta'minlashga so'z beraman. Bu yerda hukumat menman. Sen meni aldading, Maynard. Sizga xazinani topib berdim. Nima bo'pti? Buni menga farqi yo'q. Sen kalamushsan. Billi va uning yovvoyi qabilasini zanjirband qiling. Uni nima qilamiz? Maynard nima? U bilan o'zim shug'ullanaman. Shunday qilamanki, bu boshqa hech kimni alday olmaydi. Bitta o'qing bor xolos. Bundan ochlikdan, aqldan ozishingdan avval foydalanishni maslahat beraman. Sen menga xoinlik qilding, Maynard. Buni shunday qoldirmayman. Sen esa insoniylikka xiyonat qilding. Mana shu yerda sen bilan ayrilamiz. Menga ko'zimga qarab turib, erkak sifatida aytgan so'zlaringina muhim.
senga ishonganidim. Or nomusing va burchingni esa menga keragi yo'q. Lekin begunoh odamlarni o'ldirishdan nima keragi bor? Meni Sharlottam, yaqinda seni ko'raman. Mana kuning bitti, Maynard. Endi chuvachanglarni boqasan. Sendan zo'r qaroqchi chiqadi. Azizam Charlotte, bu maktub sizga yetib borishiga ishonchim yo'q. Biroq sizga bo'lgan chin muhabbatim avval yashirib yurgan bir haqiqatni oshkor etishga undadi. Menga flot zobitiga Edward Tichni topib, jazoga tortishni buyurishdi. U qora soqol degan laqab bilan mashhur. To mening asli kimligim va nima maqsadda kelganim oshkor bo'lmaguncha, zimmamga yuklangan vazifani a'lo darajada bajarib turgandim. Jazo tariqasida qora soqol meni chor atrofi dengiz bilan o'ralgan kimsasiz orolga tashlab ketdi. Meni shu yerda o'lib ketadi deb o'ylashgandi. Lekin hayotga bo'lgan ishonchim bunga yo'l qo'ymadi. Kichkina qayiq yasadim. U menga xizmat vazifamni davom ettirishimga yordam beradi. Tez orada men o'z qasamimga sodiq qolib, bu qaroqchini qonun hukmiga topshiraman va shunda qora soqol boshqa hech kimga yovuzlik qila olmaydi. Azizam, tez orada yana yoningizga qaytib boraman deb sizga va'da beraman. Janob Hobbs, bir qadam oldinga. Bitta ulush. Henrik Sanborn bir qadam oldinga. Bir ulush qaroqchilik uchun, yarim ulush oyoqdan ajralgani uchun. New Providence'ga olg'a. Ruhingiz tinch bo'lsin. Sizlar uchun qasos olishga va'da beraman. New Providence. Ertaga va yana 2 kun oziq-ovqat g'amlaymiz. Keyin esa qovoqxonada uchrashamiz. Bugunchi, bugun boysizlar. Imkoniyatdan foydalanib qoling. Qani tilingni ko'rsatchi? Ancha bo'ldimi? Bir hafta bo'ldi. Qon olmaysizmi? Hozircha bunga hojat yo'q. Buni choyga qo'shib, kuniga 3 mahal ichiring.
Bir qoshiq asal qo'shib yuboring. Janob Bridgers shu xonani bergani yaxshi bo'ldi. Endi dori izlab kelgan bemorlar shifokor maslahatini ham olishadi. Nima bu, janob Bridgers? Qaroqchilar, Charlotte xonim, eshikni yopaylik. Shunda bizni ko'rishmaydi. Nima qilamiz, serjant? Hech narsa. Tezroq. Tezroq yashirining. Bir nima qilish kerak? Bu yerga kelish hech kimga man etilmaganmi? Shunday emasmi? Faqat qurol bilan emas. Yigitlar! Janob, siz bilan gaplashib olsak degandim. New Providence bandargohida qurol olib yurish taqiqlanadi. Biz qurollaringizni ketguningizga qadar asrab turamiz. Biz esa ketayotganda seni qurolingni qaytarishdan xursand bo'lamiz. Nima? Sezar, miltig'ini ol. Kimga qilich ko'targaningni bilasanmi? Kimga ekan? Dengiz hukmdori qora soqol haqida eshitganmisan? Men kapitan Kitdan ham mashhurroqman. Yamirlama. O'rningdan turma. Yo'qol. Ey xudo, ey xudo. Oy, nimalar bo'lyapti, ey xudoyim. Janoblar. Bekor qilasiz, xonim. Ikki kishimiz axir. Bittamizni o'ldirsangiz, ikkinchimiz sizni o'ldirib o'ch oladi. Buni bilsangiz kerak. Men o'zimni himoya qilyapman. Tekiz olsangiz. Oxirgi paytlarda tinimsiz mashq qilganman. Yo'qol. Xonim, sizga qoyil qoldim. Siz jasursiz. Karaylar! Karaylar deyapman! Yana bo'ldi. Nima hech ko'chada urushmaganmisan? O'zgartirishlar kiritib, keyin menga ko'rsating. Ana bizning mehmonimiz. Janob Maynard. Ancha o'zingizga kelganingizdan xursandman. Bir ikki kundan so'ng New Providence'ga kirib boramiz. Ishonchim komil, o'sha yerda qaroqchining izini topamiz. Lieutenant, mahalliy gubernator ruxsatsiz qaroqchilarni quvish man etilgan. Siz aytgan o'sha mahalliy gubernator qorasoqolni qamoqqa olish haqida buyruq berishiga ishonchim komil emas. Shahar amaldorlari u bilan yashirincha ish olib borishadi. Bunday deyishga asosingiz bormi? Qorasoqol juda aqlli, o'zidan keyin birorta ham iz qoldirmaydi. Ammo men ko'p narsani bilaman. Mayli, dam oling.
Salom oshna. Kim o? Mening ismim Kalika Billi. Bu esa meni oilam. Bu gubernator Idenning uyimi? U kishida ishingiz bormi? Uni qizi kerak. Men gubernatorman. Qizimni nima qilasiz? Unga zobit Maynarddan xabar keltirdim. Vasiyatnomami? O'ldimi yo'qmi bilmayman, ammo tirik bo'lsa kerak. Qayerdan bilasiz? Qaroqchilar kelmasdan avval sohilda o'tirgandik. Yigit ular bilan edi. Qaroqchilar uning kimligini bilib qolib tashlab ketishdi. Bizni esa va'da qilishganidek bu yerga olib kelishdi. U bu maktubni qizingizga berib qo'yishni so'ragandi. O'zim berib qo'yaman. Shaxsan qo'liga berishimni istagandi. Rostdanmi? Nima istaysan mendan? Yashashga boshpanam yo'q. Menga ish kerak. Omborxonada yashab turishingiz mumkin. Kunduzi Jon sizni shaharga kuzatib qo'yadi, u yerda ish topish mumkin. Minnatdorman, ser. Maktubni bering. Bora qolinglar. Minnatdorman, ser. Yana xazina bor. Avvalgidan ancha ko'proq. Ishonasizmi, avval topganimizdan 20-30 barobar ko'proq xazina bizni kutib turibdi. Qayerda? Kapitan Kit Gardner orolda yashirgan xazina qora kunga asrab qo'yilgan boylik edi xolos. Buni menga Kalika Billi bilan Sally Dan bera aytishdi. U doim o'sha boylikni olish uchun qaytib kelmoqchi bo'lgan. Qayoqqa? Bu yoqqa ber. Mana, qara. Sen bu qayerda ekanini biladi. Ko'rdingmi? Qabilam Grif orolini biladi. Qayerda u? Yomon joyda. U yerda yovuz ruhlar bor. Bizni o'sha yerga olib borasan, chunki u bizdan boshqa hech kimga kerak emas. Ha, ammo kim shturman bo'ladi? Jens, ish izlab yurganding, ana senga ish. Bu kim bo'ldi? Kapitan. Sizni bir daqiqaga mumkinmi? Charlotte, bu maktubni o'qishingizni bilib, qalbim shodlikka to'layapti. Hozir yovuz qaroqchi qora soqol yonida bo'lishga majburman. Bu uning qirolicha Anna qasosi kemasida suzib yuribmiz. Ertami kechmi New Providence'ga qaytib boramiz. Agar bu maktubni meni yetib bormasimdan avval olsangiz, unda iltimos, qirol qo'shinini chaqirtiring. Iloji bo'lsa, qirol floti zambaraklarni ham olib kelishsin. Agar tirik qolsam, qaroqchilar bilan so'nggi nafasimgacha jang qilaman. Qaroqchilar qo'lga tushib jazoga tortiladigan bo'lsa, otangiz albatta qora soqolni barcha yovuzliklar uchun dorga tortirishi kerak. Mabodo menga biror gap bo'lsa, iltimos aslo ko'z yosh to'kmang. Sizni qanchalik sevganimni sira unutmang. Uzr ota. Halol bermadimmi? Yo'q. Saylovchilar norozilik bildirib, maktub yo'llashibdi. Siyosat nima ekanini yaxshi bilasan-ku. Nega odamlar doim norozi bo'laveradi? Yonimda biroz o'tirsang. Maktubda nima deyishibdi? La'nati Leo Churchill doim boshqalarning ishiga aralashib yuradi. Janob Churchill bu safar nimani bilmoqchi ekan? Umi, rostini aytsam, seni himoya qilishga urindim. Leo, u haqiqiy shifokor emas. Odamlarni davolashga haqqi yo'q deb senga qarshi da'vo yozibdi. U bilan o'zim gaplashaman. Ahvolingga qara. Endi kechalar ham uxlamay ishlayapsan. Gap ishda emas. Kimdir ko'chada gapirgandek bo'ldimi yo adashdimmi? Daydi bir oila boshpana so'radi. Faqat shu xolos. Borib uxlayman. Xayrli tun.
Kapitan, juda xursandman. Taklifingiz uchun minnatdorman, gubernator. Kapitan uzoq vaqt dengizda bo'lgan. Sizni taklifingizdan boshi ko'kka yetdi. Yaqinda kapitanlikka saylandingiz chog'i. Hornigold 8 oyoqlarga yem bo'ldi. Bu mavzuni yopamiz. Chunki qirolicha Anna qasosi kemasi kapitani, ya'ni siz bilan gaplashyapman. Avval u bilan men gaplashib olishim kerak. Kapitan, bu meni qizim Charlotte Ormond. Charlotte bu kapitan Edward Teach. Xursandman. Bandargohda bo'lgan paytingiz janob Maynard qovoqxonadan siz bilan birga chiqib ketganini ko'rishgan ekan. Shuncha yillar ichida u yerdan qanchadan-qancha pionistalarni olib chiqib ketganman. U qirol floti zobiti Robert Maynard edi. Siz uni tanirmidingiz? Xonim, men uni Bobby Maynard sifatida tanirdim. Kemangizda zobit Maynardga nima bo'lganini bilishni istayman. Biz u bilan do'st edik. Xazinani birga izlab uni topdik ham. Keyin uni o'g'irlik ustida qo'lga tushirdik va odamlarimdan biri uni turgan yerda otib tashladi. Xonim. Aldayapsiz. Azizam, bu odobdan emas. Hech qisi yo'q. U o'ylaganini gapiryapti xolos. Yoqimtoygina qiz ekan. U yigit esa yolg'onchi. Chindan Kral flotida xizmat qilar ekan, demak meni aldagan. Yo'q bo'lsa, sizni aldagan. Endi buni nima ahamiyati bor? Axir u o'lgan. I'm so sorry. Afsusdaman. Qizim, bor biroz dam ol. Kapitan, ichkariga marhamat. Indamay bostirib kirib, hammaning ko'zi oldida qirol xizmatidagi askarni o'ldirish mumkin emas. U birinchi bo'lib miltiq o'qtalibdi. Buning ahamiyati yo'q. Hornigold hech kimni o'ldirmagandi. Hamma ishni yashirincha qilardik. Odamlar o'g'irlik molni qayerdan kelganini bilishmagan taqdirdagina bu shaharda sota olamiz. Bahsga hojat yo'q. Bizda tartib shunaqa. Tushunarlimi? Ha, gapingiz to'g'ri, gubernator. Notinchlik uchun uzrimni qabul qiling. Gap faqat menda emas, odamlar darg'azab. Ular jinoyatchilarning jazolanishini istashyapti. Kemangizni yaxshilab yashiring, harbiy kema istagan payt yetib kelishi mumkin. Qirolicha Annani orolning g'arbiy qismiga olib qo'ydik. Eng baland mashtadan ham ko'rinmaydi. Bu kam. Tezroq ketinglar, odamlar tinchlansin. Bo'lmasa, ishimiz chatoq. Yana bir gap. Bir ikkitasini dorga tortish lozim. Bu gubernatorning mavqeini oshirish uchun kerak. Omborxonada bir daydi yotibdi. O'shani olsing. Men esa qashar qo'lim bor, o'shani ola qoling. Bosh og'riqdan qutulaman. Shularning o'zi yetadi. Ertagacha hukmni tayyorlab qo'yaman. Bu yerda qolishingiz mumkin emas. Sizni shaharda ko'rishmasin. Bu sizni xavfsizligingiz uchun kerak. Menga ishonmayapsizmi? Xo'sh, bizga yana nima taklifingiz bor? Yanada ko'proq oltin bor yerni bilaman. Ammo qaytib kelganimda menga kafolat kerak. Qulog'imiz sizda. Birinchidan hamma shartlarni qog'ozga tushiramiz. Hech qachon bunaqa qilmaganmiz. Chunki sizlarda hech qachon buncha pul bo'lmagan. Bitimni qog'ozda qayd etamiz va hech kim bu haqda bilmaydi. Agar meni aldamasangiz albatta. Mayli, ikki nusxada tayyorlang. Menga tegishlisi mana shu yerda saqlanadi. Mani qidiryapsizmi? Tezroq kirib, eshikni yoping. Qorasoqol. Bugun dadamning mehmoni bo'lganidan xabaringiz bormi? Ha, xonim. Zobit Maynard, esingizdami? Menga rostini ayting. Aslida u
qaroqchi bo'lishi mumkinmi? Zobit Maynard qaroqchi emas. Bunga sira ishonmang. Axir u sizni jon dilidan sevadi. Bu qutining kaliti qayerda? Bu ishingiz gubernatorga yoqmasligi aniq. Ha, gapingiz to'g'ri. Kalit. Ormond xonim. Xonim. Qirol flotiga qarashli kema leytenant Spector. Nima gap? Flotdanmisiz? Xudoga shukr. Boshlig'ingiz bilan ko'rishishim kerak. Avval bir kishiga yordamingiz kerak bo'ladi. Unga nima bo'ldi? Uni bir qultum suvsiz va oziq-ovqatsiz dengizga tashlab ketishgan. Siz bilan boraman. Charlotte? Robert? Sizni ishonchli qo'llarga topshirib ketaman. Kechirasiz. Meni ham ishlarim ko'p. Mayli, ketdim. Otangiz bu ishlarga aralashgan deb qo'rqaman. U meni otam emas. Sizga xavf tahdid solyapti. Tushunmadim. Mana. Qarang. Bu ham uni qutisida edi. Sizni buyrug'ingiz. Gubernator bilan qora soqol o'rtasidagi shartnoma? Ular jazodan asrab qolish evaziga xazinani bo'lishib olishmoqchi. Kapitan Kitning xazinasi nima? Tezroq qochish kerak. Gubernator, Qirollik floti kapitani Ellis Brantli. Juda xursandman, kapitan. Marhamat. Nima gaplar? Menga xabar berishlaricha, qaroqchilar qora soqol boshchiligida bandargohga kirib kelishadi. Ha, ammo allaqachon ketib bo'lishdi. Bugun tushda uni ikkita odamini dorga osishadi. Qaysi tomondan ketganini aniqlab, izidan tushishim kerak. Men shoshmagan bo'lardim. Nega? Qaroqchilar ham ahmoq emas. Ular hozir qayerda ekanini hech kim bilmaydi. Lekin bu yerda ular yo'q. Uni ta'qib etib borishga ruxsat berishingizni so'rayman. Qora soqol haqida sizga kim xabar berdi? O'tgan hafta uni kemasidan bir odamni dengizdan kemaga oldik. Qirollik floti leytenantini orolga tashlab ketishibdi. Leytenant? Ha, Robert Maynard. U sizni tanishini aytdi. Kimligini eslolmadim. Demak, qaroqchilarni tutish uchun meni ruxsatim kerak, deng? Ha. Shunchaki oddiy rasmiyatchilik. Aslo, kapitan. Bu yerda hamma narsani men hal qilaman. Bu masalani ko'rib chiqaman. Sizni qayerdan topaman? Bandargohdan. Demak, qatl vaqtida ko'rishamiz. Yaxshi qoling, sir. Hozir qaroqchi qayerda? Kecha kechqurun shu yerda edi. Lulu hamma gapni eshitgan. Ular qatldan oldin jo'nab ketishmoqchi. O'sha qaroqchi sizni o'lgan va meni boyligimni o'g'irlagan deb aytdi. Gap so'zi ham o'zi kabi betayin va tutruqsiz. Bilishni istayman. Nimaiki bo'lmasin, rost gap bo'lsa bas. So'ravering. Nega o'sha kecha ketib qoldingiz? Sizga o'q uzgan bezori yodingizdami? Ha. U o'sha kechada bor edi va Knight bilan gaplashdi. Uning ortidan shahargacha kuzatib bordim, lekin meni sezib qolishdi va qaroqchilar kemasida xizmat qilishga majbur qilishdi. Keyin kimligim aniqlangach, kimsasiz orolga tashlab ketishdi.
Ular nima qilib yurishibdi? Bu Hans. Bu qanday yuz berdi? İltimos ayting. Bilmaganingiz ma'qul. Ishoning. O'zingizga dunyo qorong'i ko'ringandir. Ha, ammo o'zimga emas. Leytenant, leytenant, omonmisiz? Ha, biz bilan yuring. Bildirib qo'ymang. Eringiz qani? Ular erimni va u bilan birga anavi qulni dorga osishmoqchi. Ularni nimada ayblashyapti? Qirol askarini o'ldirganlikda. Ular kim bo'lsa ham osishadi, faqat qaroqchilarni emas. Soqchilar sizni eringizni yoniga o'tkazib yuborishadi. Uni qutqarishga harakat qilishimni ayting. U ham jangga shay tursin. Boring. Qani yigitlar, yazdiroq, ketish kerak. Bola qolinglar. Leytenant Maynard, kapitan sizga muhim gapim bor. Agar gap qaroqchilar haqida bo'lsa, gubernatorning buyrug'ini kutayapman. Charlotte Armand, gubernatorning asrandi qiziman. Xonim, bu gubernatorning qog'ozlari. Men otam qaroqchilar, jumladan qora soqol bilan bitim tuzgan. Janob Eden uni o'z himoyasiga olgan. Unda kim nosishyapti? Bu shunchaki chalg'itish uchun. Ular qaroqchi emas. Biri halol odam, ikkinchisi qul. Ikkisi ham qaroqchining qo'lida asirlikda bo'lishgan. Janob Spektr, qo'shinni shahar ichiga olib kiring. Xo'p bo'ladi, sir. Qatl qachon bo'ladi? Tushdi, sir. Yana bir g'alabani qo'lga kiritdingiz, leytenant. Bu odam aybdor emasman deyishga qodir emas. Aytsa ham hech kim uni eshitmaydi. Amin. New Providence ahli. Kral tomonidan menga berilgan vakolat tufayli bu ishga taalluqli barcha hujjatlarni ko'rib chiqib, mana bu odamlar Calico Billy va Touch ismli qul kral qo'shini askarini o'ldirishda aybdor deb topildi. Shuning uchun jazoga tortilib, dorga osiladi. Qatlni to'xtating. New Providence ahli. Bu odamlar qaroqchilar emas, ular hech kimni o'ldirmagan. Ketish kerak. Nima desangiz shu, sir. Keting, adolat o'rnatishga halol beryapsiz. Mana haqiqiy jinoyatchilar. Soqchilar, uni qo'lga oling. Bizda gubernator Edinni qora soqol bilan hamkorligini fosh etuvchi hujjat bor. Bema'nilik. Sizni ular bilan birga otishadi. Axir siz ham qaroqchisiz. U qora soqolga xizmat qilgan. U qirol floti askari emas, tovlamachi firibgar. Uni qo'lga oling. Xalq o'zi qaror chiqarsin. Ingliz askarlari, qurollarni tushiring. Qon to'kishning keragi yo'q. Quloq soling. Mana bu odam
Charles Eden endi sizni gubernatoringiz emas. Charles Eden, siz qaroqchilar bilan aloqangiz va qotillikni yashirganingiz uchun qamoqqa olindingiz. Men qaroqchi ham, qotil ham emasman. Xalqning ishonchini oqlolmadingiz, sir. Yolg'on. Londondan maxsus vakil kelguncha shahar boshqaruvini o'z qo'limga olaman. Olib keting uni. Sir, hammasi uchun rahmat. Janob Spektr, sizga qora soqolni tutib kelish va hammaning oldida dorga tortish buyuriladi. Agar buning iloji bo'lmasa, unda o'ligini olib keling. Xo'p bo'ladi, sir. Qayerdan izlashni bilsak bo'ldi. Uni allaqachon ketgan deyishdi. Bizga kim yordam bera olishini ham bilmayman. Uning odamlari shu atrofda yurganda. Sotqin sudyachi? Ha, sotqin sudya o'ldi. Unda yagona umidimiz Eden. U bilan gaplashdingizmi? U barchasini inkor etyapti. Afsus. Agar qattiqroq siquvga olsakchi? Odamlar qiynoq ostida ham yolg'on gapiradi. Sizni aldab dunyo chekkasiga jo'natishi mumkin. Nima qilsak ekan? Menda bir taklif bor, kapitan. Ishoning menga. Qandaydir yolg'on qog'ozga ishonib, katta xatoga yo'l qo'ydingiz, leytenant. Uni meni dushmanlarim uyushtirgan. Qamoqxonalarda begunoh odamlar ko'p. Bu hujjat sizning stolingizdan, qulflangan javoningizdan topilgan. Ishonchim komil. Aynan siz meni qizimni yo'ldan ozdirib, shaxsiy narsalarimni titishga ko'ndirgansiz. Ishonchingiz komil bo'lsin. U uzoq kutishlar natijasida shunday qarorga kelgan. Bema'nilik. Do'stingizning ahvoli haqida so'ramayapsiz ham? Sizning qo'pol aralashuvingizning qurboni bo'lgan yana bir begunoh. Ruhi shod bo'lsin. Bunga hali erta. Uni omadi bor ekan. Roparadan turib o'q yesa ham hali gapira oladi. Ispaniyadan keltirilgan hamyon o'qni tutib qolibdi. U tirik va ozod qilishlari evaziga sizga qarshi ko'rsatma bermoqchi. Hozirgina uni yonidan keldim. U doim aldaydi. Unga ishonmang. Buni vaqt ko'rsatadi. Uning ko'rsatmalari sizni osish uchun kifoya. Biroq ayrim shartlar evaziga balki kapitan Brand hayotingizni asrab qolishga ko'nar. Qanaqa shartlar? Xo'sh, qora soqol qochib ketgan. Qayoqqa? Agar buni aytsam, unda aybdorligimni tasdiqlagan bo'laman, to'g'rimi? Gubernator, o'yinni istagancha davom ettirishingiz mumkin. Qaroqchi albatta sizdan o'ch oladi. Ammo vaqt o'tgan sayin qora soqol uzoqlashib ketaveradi. Kapitanning ham sizga bo'lgan ishonchi so'nib boradi. Sir, meni dorga tortmasliklarga so'z berasizmi? Uning kemasi Grif oroliga qarab ketgan. 2 hafta suzadi. Boshqa hech narsa degani yo'q. Grif oroli. Juda qiziq. Ha, yana bir masalani hal qilish qoldi. Azizam. Qizim. Meni o'ldirib merosga ega chiqmoqchi bo'ldingiz. Azizam, Charlotta. Qizim. Axir bu tushunmovchilik bo'ldi. Bilaman. Hammasiga oydinlik kiritadigan vaqt bo'ldi. Hech qachon meni qizim demang. Ha.
zudlik bilan bu haqda xabar berishim kerak. Sog'lig'ingizni tekshirish kerak. Shifokorlik burchimni buzyapman deb qo'rqaman. Ishoning, ahvolim yaxshi. Ancha yaxshi. Janob Bridges. Voy, Janob Bridges. Turing, xonim. Biz bilan yuring. Ser, qora soqol grif oroliga ketibdi. U yerga 2-3 haftada yetish mumkin. Xazinachi? Noma'lum. Bu haqda so'z ochmadi, demak bundan manfaatdor. Oziq-ovqatni g'amlab yo'lga tushamiz. Leytenant, o'zingizga ma'lum. Maxsus vakil kelguncha gubernator vazifasini bajarib turaman. Ha, sir. Sir. Nima bo'ldi? Uni dorixonadan olib qochishdi. Qaroqchilar uni olib ketdi. Ularni ko'rdingizmi? Sir, ishoning. Bu o'sha qaroqchilar. Izingizga qayting, o'sha yerda bo'ling. Qora soqol Charlotte xonimni garovga olibdi. Tushunarli. Ayni vaziyatda boshqaruvni o'z qo'lingizga olishingiz kerak. Agar shunday qilsam, bu shaharda tartibsizlik boshlanadi. U holda boshqaruvni o'z qo'limga olishni talab etaman. Sir, o'sha qaroqchi bilan birga suzganman. Qayerlarda suzishini yaxshi bilaman. U kemani qanday boshqarishini va qanday fikrlashini bilaman. Tez qaror qabul qilishga to'g'ri keladi va men bunga tayyorman. Mana Admiral Penningtonning farmoni. Sizni qonuniy hokimiyat vakili deb uni sizga topshiraman. Admiral hammasini aniq bayon etgan. Qaroqchilar bilan bog'liq masalada sizga so'zsiz yordam ko'rsatish va hattoki meni keman boshqaruvini ham topshirish lozimligi yozilgan. Kapitan, agar lozim bo'lsa, bu ishda leytenant Maynard rahbarligi ostida xizmat qilishga tayyorman. Rahmat. Kapitan yordamchisi va jamoa ko'magisiz bu ishni bir o'zim epla olmayman. Xizmatingizga tayyorman. Yo'q. Ka, kemamiz qaroqchilarga to'la. Ular xavfli odamlar. Ayniqsa siz kabi yosh qizlar uchun ham xavfli. Ammo menga tegishlisiz. Shuning uchun sizga hech kim tegmaydi. Robert sizni topadi va jazolaydi. Menga nima bo'lishidan qat'iy nazar, qonundan qochib keta olmaysiz. U o'lgan. U tirik. U o'lgan, uni o'zim o'ldirdim. Endi esa yaxshilab quloq soling. Shok. Qo'rqmang. Shunchaki bir narsani ko'rsatmoqchiman. Tinchlaning, arqonni kesaman. Ana shunday. Sizni o'ldirmadim, to'g'rimi? Ushlang, menga sanching, qani? Bo'ling, urinib ko'ring. Buni mana bunday qilish kerak. Sizni ogohlantirdim. Tur. Arqon bilan bog'la uni. Quloq soling. Kemadagi dengizchilar bizga sadoqatli. Ular o'z kapitani suvdami yoki quruqlikdami, qora soqolga o'xshash jinoyatchilarni tutishga qodirmi yo'qmi, shuni bilishmoqchi. Aytishlaricha u odam emas, iblis zurriyodimish. U hammaga o'xshaydigan oddiy odam. To'g'ri, hech narsadan qo'rqmaydi. Ammo biz ham unga bo'sh kelmaymiz. Hasir. Uni izidan boramiz. Agar omadimiz chopsa, birinchi bo'lib o'q uzamiz. Hadeb zambarakka umid qilib o'tirish ham noto'g'ri. Qaroqchilarni faqat ochiq dengizda mag'lub eta olamiz deyish ham xato. Shunchaki meni o'sha yerga katta tezlikda yetkazib olib boring. Xo'p bo'ladi, sir. Tezlikni oshiring. Hold on.
Ushla uni tentak, qochib ketyapti. Charlotte, kapitani taklifiga rozi bo'lish kerak edi. Endi hech kimniki emassan. Meni tinch qo'ying. Shunaqa go'zalni ya, hech qachon. Yana bir marta shunaqa desang, kikirdagi in o'zi bo'laman. Ko'rdingizmi, birinchi kundanoq hammangni o'ldiraman deb do'q uryapti. Ha, buni qanday qilishni bilaman. Buni nazarda tutmagandim. Boshqa ishlarga ham usta ekansan. Anchidan beri shu ahvoldami? Bilmayman, og'riqqa qarshi damlama ichaman deb shu ahvolga tushib o'tiribdi. Shifokorimizga boshqa shifokor kerakki o'xshab qoldi nazarimda. A? Tashqarida kutib turing. Kerak bo'lsangiz chaqiraman. Kapitan sendan ko'z uzmaslikni buyurdi. Gapira olasizmi? Yordam bering, iltimos. Yordam bering. Harakat qilaman. Doringiz tugaganiga ancha bo'ldimi? Sizdan so'rayapman. Doringiz tugaganiga ancha bo'ldimi? Yo'lga tushganimizda kimdir o'g'irlab ketibdi. Kimdir dorilarni o'g'irladimi? Buni qarang-a. Qaroqchilar kemasida-ya. Iltimos. Hozir o'lishga ham rozi bo'lsangiz kerak. Ammo yashaysiz. Yoningizda bo'laman. Romdan boshqa suyuqlik bo'lsa, tezda bu yerga olib keling. Limonli suv ham bo'ladi. O'sha orolga o'xshaydi. Sahilga chiqishga tayyorlaning. Xo'p bo'ladi. Janob Hobbs. Xazinamiz shu yerda. Uni isini sezyapman. Kit tuzoq qo'yishni yoqtirardi. Ancha bo'lsa kerak. Shuning uchun oyog'ingiz ostiga qarab yuring. Dori-darmonlar yoningdami, jonginam? Afsuski, dori-darmonlar qolmagan. Hech qaysisi. Janob Ransom. Mana buni iching. Bola qoling. Yaxshi. Yaxshi. Bitta ham ilon yo'q, to'g'rimi? Bugun ko'p ichasiz, janob Ransom. Qarshi emasman, kapitan. Cho'ntaklaringiz javohirlarga to'ladi. Meni cho'ntagim yo'q. Qozini yo'm. Agar siz ularni o'ldirmasangiz, ular sizni o'ldirishadi. Biroq ular qirol flotida saboq olmagan. Shuning uchun ham bu jangda biz yutamiz. Tushunarlimi? Qirolimizni o'zing asra. Qirolimizni o'zing asra. Sir. Kapitan. Menimcha nimanidir ko'rdim. Mana. Qishloq. Bor. Hech kim yo'q.
Yetib keldik, janob leytenant. Langar tashlaylikmi? Nimasidir shubhali. Nimanidir ko'rdingizmi? Yo'q. Hamma yoq tinchga o'xshaydi. Ularga yaqin bora olmaymiz. 2 kundan beri kutib turibmiz. U shu yerda. Bu yerdan u uchun yaxshigina nishon bo'lamiz. Boshqa qulayroq joy topishga urinib ko'raman. Yaxshi. Seninki bu şamal mı? Ruh. Ha, doğru. Avlak, joy. Bu yerde adamlar yok. Kaysın bana da. Fakat yavuz ruhlar var. Bu yerde hiç kanaka ruhlar yok. Alda yapsan. Ular mı? Bu sizni doringiz mi doktor? Aqli yo'q tentaklar. Soqchilikda turishingiz kerak. Sim ketibdi. Ahmoq. Soqchilikda turish o'rniga rosa ichibsan-ku. Unga nima bo'pti? O'libdi, sir. Qani berchi. Bu shu yerlik odamlarning ishi. Xo'sh, bu kim bo'ldi? Yaxshi yigit. Men nima degandim? Nima deyapti? Uni o'ldirishimizni so'rayapti. So'rachi? Qolganlar qayerda ekan? Nima deyapti? Ancha avval boshqa odamlar kelgan ekan. Bizga o'xshagan qaroqchilar. Ular hammani o'ldirishibdi. Kapitan Kid bilan uning jamoasi, to'g'rimi? Ular ketgandan so'ng hamma kasal bo'lib o'libdi. Faqat u qolibdi. Yashashni istasa, xazina qayerdaligini aytsin. Ma'butlar jazolaydi. O'lganim yaxshi, deyapti. Bunga ayt. Endi menman uning ma'budi. U baribir gapirmaydi. Mahkam bog'langanmi? Tegma menga. Ko'ryapsizmi? Bu xaritada Kitning xazinasi ko'rsatilgan. Uni albatta topaman. Uni qo'yib yuboring. Jodugar. Arqonni qattiqroq torting. Yana ham qattiqroq. Hasharotlar katta bo'lganda nimalarni yeydi? Senga o'xshaganlarni. Yordam bering!
Yardım verin. Jim, Jim. Jim, Jim, Jim. Hazır, hazır. Jim. Maynard? Janob, meni eslayapsizmi? Charlotte tirikmi? Tirik. Qayerda? Yuring. Baribir gapiradi. Bo'lmasa o'ladi. U bizga tirik kerak. To'g'rimi? Yana tortaymi? O'liklar gapirmaydi. Tort. Sizlarni ma'budlar sinov tariqasida yuborgan deb o'ylayapti. Gapiring. Yovvoylar kelyapti. Yordam bering, qochib qoling. Qoching. Qalay? Yaxshi. Yaxshi. Bo'linamiz. Shu yerda qolib uni qo'riqla. Ehtiyot bo'l. Robert, unga qarang. Bechorani rosa qiynashdi. Ey xudo. O'libdi. Yuring, vaqt yo'q. Yovvoylarmish. Bu yerda ular nima qiladi? Qana gapir. Bo'ldi. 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 Charlotte qani? Qayoqqa ketdi? Uni qo'riqla deb aytgandim-ku. Charlotte! Charlotte! Maynard! Mana ko'rasan, seni baribir topaman. Kelishingizni bilardim. Endi uni kerak joyga jo'natamiz. Xazina qayerdaligini bilaman. U aytdimi? U bilmaydi. Hozircha bilmaydi. Griff ko'z yoshini topishmoqchi. Buni bilaman. Sally Dumblening yelkasi. U qovoqxona bekasining orqasiga xarita chizilgan degandi. O'ylab ko'ring. Agar bu Griff oroli bo'lsa, u qanaqasiga yig'lay oladi? Yomg'irmi? Yomg'ir emas. Yo daryo yoki sharshara. To'g'ri. Bunda mantiq bor. Shoshmang. Qora soqol ham biladimi? Robert, mayli, u xazinani topsin, yo shu yerda qolib ketsin. Menga faqat siz keraksiz. Axir qirol zoti oliylari va o'zimga so'z berganman. Qaroqchilar kemasida xizmat qilish qiyinmidi? Charlotte, bu haqda keyinroq gaplashsak. Nega hozir emas? Oramizda sir bo'lmasligi kerak. Mayli. Kimligingizni ulardan qanday qilib yashirdingiz? Xullas, epladim-da. Boshqa odamdek ko'rsatdim o'zimni. Gubernator ham otayman deb meni aldadi.
to'xtang. Eshityapsizmi? Grif ko'z yoshi. To'g'ri, bu sharshara. Robert. Hey, come on. Hey. Bu yerde kimdir bo'lgan, kapitan? Qani yur, yur. Ketyapman, ketyapman. Toshda belgi bor. Ishonchim komil. Xuddi Salining xaritasiga o'xshaydi. Ana yo'lak. Kapitan Kit ishni boplabdi. Xazinani kimdir topishi kerak edi. Simbings, siz va Patch shu yerda turinglar. Xo'p bo'ladi. Siz esa mash'ala tayyorlang. Xo'p bo'ladi, janob. Kit ko'plab qiyinchiliklarni yengib o'tgan. Bu joy mahalliy aholi uchun muqaddas sanalgan. U bundan o'z manfaati yo'lida foydalangan. Shuncha boylikni ko'raman deb sira o'ylamagandim. Bu haqda o'qigandim. Bu inklarning xazinasi. Asrlar osha yetib kelgan boylik. Bu bebaho xazina. Bularning bari odamlar uchun emas. Ular ma'budlarga in'om etilgan. Tushga o'xshaydi. Toch. Nima gap? Bu yerga qora soqol kelyapti. Olg'a! Hamma qulay joyni egallasin. Hey, Manner, seni baribir topaman.
O't aç. Yardım verin. Onu bu yaka alıp atın. Böyle kalın. Oğutan hengizde. Hazır onu alamam. Hareket kıl yapman. Oldu. O mega. Korkaklar! Taslim bo'ling! Joningizni sug'urib olaman! Taslim bo'ling! Orqaga! Keyin olib ketamiz! Orqaga! Nima deding, Hans? Qora soqol taslim bo'lmaydi. Ular ko'pchilik, sir. Maynard! Yoningga ketyapman. Gapimni eshitdingmi? Joningni olgani ketyapman. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bittasi yaralangan, ikkitasi o'ldi, sir. Uni ortidan. Tezroq. Yaxshi. Uni izidan boraman. Hoziroq. Ularni yenga olmaymiz. Ular bizdan kuchliroq. Qo'rqoq. Hammangiz qo'rqoqsiz. Janob Xensni gapga qo'shilaman. Qurolimiz kam. Nima deding? Nima? Senga ish berdim. Oyog'ingni yo'qotganingda hayotingni asrab qoldim. Evaziga rahmating shumi? Sen bilan ketamiz. Nima? Ming afsus, janob. Nima? Foydalana olmaydigan xazinadan nima foyda? Menman seni kapitaning. Avvalgi topgan boyligimizni o'zi bizga yetib ortadi. Qon bilan qasam ichamiz. Qon bilan qasam ichamiz? Bu bugun sen topgan yagona qon bo'ladi, janob Hans. Jim bo'l. Mana, kelishib ham oldik. Uni keyingi bandargohda tashlab ketamiz. Janob Hornigol qanchalik qiynalganini bilsin. Ketdik, yigitlar, vaqtimiz kam. Yaramaslar. O'zing aytding-ku, uringlar deb. Shunchalik kuch bilan emas-da. Sen-chi? Sendan buni so'ramagandim. Hamma bu yoqqa kelsin. Hozir xuddi qaytib ketadigandek bo'lamiz, tushunarlimi? Kechasi qaytib kelamiz. Orolning boshqa tomonidan kirib kelamiz. Ular xazinani kemaga ortguncha poylab turamiz. Dengizga chiqqanda ularni kutib olamiz. Qaroqchilar gum bo'ldi. Tushunarli. Ular yelkanlarini ko'tarishibdi. Ketish kerak. Sir, xazinachi? Ortishga bir necha kun ketadi. Bilaman, ammo uni tashlab keta olmaymiz. Janob Kardingi, biz qaroqchilar emas, dengiz floti zobitlarimiz. Vazifamiz cho'ntaklarni to'lg'azish emas, qora soqolni to'xtatib qolishdir. Mayli, to'ldirib oling.
Xo'p bo'ladi. Va hammaga tarqating. Xo'p bo'ladi, ser. Tezroq. Juda soz. Yelkanlarni ko'taring. Xo'p bo'ladi, ser. Yelkanlarni ko'taring. Tezroq. O'ng tomonga qarab burilamiz, janob spektr. Xo'p bo'ladi, ser. Yo'nalish janubi-sharq tomon, New Providence'ga. Xo'p bo'ladi, ser. Yo'nalish janubi-sharqqa. Xo'p bo'ladi, yo'nalish janubi-sharqqa. Tuzalib qopsizmi? Ha, men uchun eng muhimi dorilardan voz kechishdir. Yangi bayroq ko'tarapsizmi, kapitan? Ha, qora soqol xazinani olgani ketyapti. Janob Brius, qilichingizni o'tkirlasangiz bo'lardi, chunki bugun kerak bo'lib qoladi. Ortimizdan kema kelyapti, ser. Qanaqa kema? Qirolicha Anna qasosi? Darrov yetib olishdimi? Hammasi bizni deb bo'lyapti. Lekin nima uchun? Qo'riqlikda bizni yenga olmasligini biladi. Ammo dengizda ustunlik u tomonda. Bizni o'ldirib, xazinani tortib olmoqchi. Bizda xazina yo'q-ku. To'g'ri, biroq u buni bilmaydi. Ularning kemasi kattaroq va unda zambaraklar ko'proq. Bizni kemamiz kichkina va ulardan qochib keta olmaymiz. Mening maqsadim ular bilan poyga o'ynash emas, ularni yo'q qilishdir. Leytenant, sizga hurmatim baland, lekin asl haqiqatni ko'rmayapsiz. Biz qochmaymiz, jang qilamiz. Burilishga tayyor turing. Xo'p. Burilamiz. Xo'p bo'ladi, sir. Hamma tayyorlansin. Burilamiz. Ular burilyapti. Biz istagandek. Qani, Maynard. Meni yo'q qilmoqchimisan? O'ldirmoqchimisan? Yaxshi. Jangga hozirlik ko'raylikmi, sir? Eng muhim jangga. Janob Govard, jangga tayyorlaning! Tezroq! Janob Hens, zambaraklarni tayyorlang va jangga tayyor turing. Tushunarlimi? Maynardni yakson qilishmi? Axir shuni orzu qilardim-ku. Jangga tayyorlaning, turinglar, jangga tayyorlaninglar. Jangga tayyorlaning. Sen qanatar, sen ham. Yoniga sekin yaqinroq borarmiz. Janob Manred bilan shaxsan gaplashib olmoqchiman. Janob Govard, eshitaman, kapitan. Buyrug'imga binoan barcha zambaraklardan o'q otasiz. Palubada hech narsa qolmasin. Tepa qismini kulini ko'kka sovuring. Lekin unutmang, kema cho'kib ketmasin. Chunki unda bizni xazinamiz bor. Xo'p bo'ladi, kapitan. Shoshmay tur hali. U otmaydi. Bizni taslim bo'ladi deb o'ylayapti. Kech qachon? U bilan gaplashib turgunimcha hamma palubaga chiqsin. So'nggi qonimizgacha jang qilamiz. Beqa chiqing, janob Manrid, gaplashamiz. Gaplashadigan gap yo'q. Rostdanmi? Unda balki icharmiz, yo raqs tusharmiz. Taslim bo'lsangiz, yarmini olasiz. Sizga faqat bir narsani aytishim mumkin. Edward Teach. Demak, o'lim. O'lim. Zambaraklarni o'qlang. Zambaraklar o'qlansin. Tezroq. O't och. O't oching, janob Spektr. Xo'p bo'ladi. Hamma zambaraklardan
Bir paytda o't och. To'xtamay otinglar. Menga suyaning. Hujumga, janob Hans. Hujumga. Hop bo'ladi, kapitan. Kemaga o'tib, ularni yakson qiling. Pastga tushinglar. Ular palubada. Qo'rqoqlar. Qayerda sizlar? Murdalar ham ko'rinmaydi, kapitan. Pastni tekshirib ko'rish kerak. Biz tomonda dushmanga nafrat, burchga sadoqat, vatanga muhabbat va or-nomus bor. Endi ular bilan jang qilamiz. Maynard qani? Hujumga! Jangga! Maynard! Maynard!
Janoblar, qirol zoti oliylari inklar xazinasini shaxsan o'zi ko'rmoqchi. Kemada ayol kishining borligi yaxshilik alomati emas deyshadi. Qora soqol uchun aytilgan ekan. Balki boshqa yo'ldan ketarman. Yo'q. Baxtli tumorimsiz bu jangda g'olib bo'la olmasdim. Bu aniq. Demak, qolishim mumkin ekanda. Albatta. Bu yerda Iskandarning xazinasidan ham katta boylik bor. Uni kim oladi? Uni hukumatga topshirish mening burchim. Xazinani topganingiz uchun sizga mukofot berishmaydimi? O'zimga bir narsani oldim. Qaroqchi bo'lishdan qochib, sizni eringiz bo'lib yashashni istardim. Biz albatta baxtli bo'lamiz.